Yüttəzəni başladık. Ana. Başla dedik. Yağlangan. Yağlıq oladı. Ana biz bilan barobar ovqat qilayotganlar bor ekan. Otabekjon aytdi, boshlaysan. Tojikistondan. Bo'ldi usta. Mana qarang tagidan. Uch. E, mana sekin. Xo'sha. Mana. E, qas qonga qo'ylar. Mana, mana shu qo'ylarni yaralgan qo'yli. Mana bizlarimiz. Va maxsus mana yana bitta Usmonovadan mana ko'ryapsizlar? Ya ustadan man shogird. Ustadan bu. Asosan ko'proq yoqinlar ekanda. Ha, yo'qlar. Hamirni ichida, hamirni ichida ish ko'p ekan. Bu. Voy, yo. Voy, rahmat. Ha. Azizlarimiz. Men qana voy solcha deyodilar. Solcha deyodik. Salfetka bering. Men Ey, Alloh rozi bo'lsin mana voy. Bu borada ayting. Qizlik. Talas deysizlar, gilam deysizlar. Gilami changi turib bo'lmaydi. Ipda chang yo'q. Allergiklar. Mana mana undaqa qilib voy qasasiga baraka. Qani ketib qolasiz. Mana bunda qasiga qo'yinib to'shaymiz. Mana, bunda qasiga to'shab, mana, to'shing maytga. Mana, iplik deysanmi, hovli deysanmi, mana shu. Mana, mana qatta bo'ladi, azizlarimiz. Ko'rpachalarni to'shing. O'tiring, mana mana shu andaroqqa joylashtiradigan bo'ladi o'zi. Kelganlar, kelib qolsalaring o'tkazaman hozir. E'tibor uchun rahmat, qarang. Yo'q, qo'shilarga baraka, ko'chiga borib turing. Mana, ko'chada ekanmi, duo qilib qo'yasiz, shetda ekan. Chaqirmish. Ha. Tushmaysiz. Ne bol sezdikam çıkıp gitti. E bol da bol da yürümeyeyim ya. Ana Alo, qara. Sonlar yaxshi deyapsizlar. Joyga o'tiribapti-yu. Men joyga o'tiribapti. Kelyapti-yu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Qara ishlar. Mana mana shu opamiz zop keldilar. Mana promoydamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz opa yaxshimisiz? Salomatmisiz? O'g'lim meni. Keling. Yaxshimisiz opa keling. Qani opa yaxshimisiz? Shunaqa gaplar. Rahmat. Biz davom etamiz azizlarimiz. Qani bitta zindagavor deb o'shga deydi, bilibdi? Zo. Yelmina o'keraman deb. Yutazani ko'rsatamiz. Mana ha, mana. Yutazani ko'rsatamiz. Mana qo'llariga e'tibor berasizlar. Bo'lsa bittasi odamda qilib tursa yaxshi yog'di. Ha, mana yordam qilib. Asosiy mana shu. Men endi bunaqa o'rib, mana shu yerga ketgan ko'yasizmi? Tagini ko'rsat. Mana bunda qilib olasiz. Ko'ryapsizmi? Va? Tamam, uni qo'lga olib. Voy bitta yaqin Opa juanım, doğrumu zorun cürete bandıyordu, paşına köpeği gittik, kütüphane bu değil. Münazlarımız yok, o kütüphane görüyorsun musun? Hani iki kişi alışı var alışı. Buna ne? Şimdi bunge iki kişi olmasa, bitti adam kenar kuladı, hep tara başlaş gerek, bir kul. Kıyın. Ha, ötken sonra bitti uzun kalıp, ben gördüm de miyken de gene. Azizlerimiz.
İnsan kıyan işte insan kıladı. Fakat mehir bilen, itibar bilen. Ne dediniz? Topla doğru. Topla doğru. Ne zayıf bir kurt köşe diye son sen. Hadi bu? Vay azarım. Aziz Hanım, asalamın ezmeye girgenler. Çok zor ol bu adam bölüm gel şey yiyelim sana. Yo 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 yo. Bana da sen yeni yaptır yani. Bana da uzun. Ezlerimiz. Gazete bu ki tarihattan anlatır. Ama bu yeni yazılar. Bir tarafında çoraydı hazır. Rahmat et. Vay. Yani narsanı biladigan adam güle uğradı bana. Bana ne oldu ki bu? Bu yok. Hatta topki marfakhan olara bo'lib topki. Yo, men bugun anaqa ko'rib qoldim-da, keyin opam dedim, "O'zingiz uchun atdinmi bu? Hovliga qo'yib bemalol yotasiz va yo'q" dedi. Assalomu alaykum. Bolajon? Ulug'bek. Ulug'bek. Rahmat katta. Alloh razı bo'lsin sizga. Keling, ko'ring. Qanday красиво qayerliksiz? Surxondaryolikman, Toshkentda yashayman. Ana. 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 Malika Ahmedova raqqasamiz bo'ladi jannat ekan. Payt o'ta kakasiba. Maytdimu? Спасибо. E'tibor uchun rahmat katta. Rahmat Izofa. Sog' bo'lingmi? Har doim orz qilganman. Xohlagan ashlaringiz aytib berish mumkin. Eski ashlaringizdan xoh. Aynasi eskilarni, yangilarni unchamasa, xohlagan ashlaringiz aytib berish mumkin. O'tiring deb aytganlikka. Rahmat, opa. Menga yillik bir Alloh sizga bundan ziyodasini bersin. Tukilganda o'rni to'lib, ishlaganingiz oltin bo'lsin. Ayollik baxtini butun qilib bersin. Xudo xolasa, o'zingiz ko'tarib olasiz. Allohim bandam qilsin, sevgili qulim bo'lsin. Hammamiz sevgan qulidan qilsin. Amin. Alloh rahmat. Qalajonu rahmat senga. Birigiman, qaysiroy. Yo'q, pas, yaxshi ko'ramiz. O'tirsak bo'ladi. Yo'q, bemalol. Bemalol, qo'ying. Kashini o'zingizdan chiqqan. Kashini menga ko'rsatib ketdi. Cholcha qoldim. Kashini o'ramiz. Gipni o'zlari ham kashini qilib qoldi. Mayli. Rahmat, sog' bo'ling. Alloh razı bo'lsin. Rahmat. Mashalloh. Rahmat. Amin. E'tibor uchun eng keragi. Mana, o'tiring deyishmoqchi. Mana, o'tirib olgan. Mandan oldin o'tirib olgan. Ayağını taydan ettiremiz, onu etkiyemi kutluyoruz. Bir de mas. Süper kanalı mı? Yeni ilerisi bol. Azlarımız? Ne madur, sırın mı? Sen kadar geliyor. Ha? Sırın ne madur, lan kadar geliyor. Hani? Sen sarı yoldan köprak varış gerek, en boru olur geldi bu kameramda. Erkeklerimiz benim için değerli. Hamas hamur vakati yaşı kursa gerek. Hamas yaşı kursa. Her günü kasam geldiler. Buldu ben bir dedim, boş dedim değiller. Hamur vakati kursa. Bu kadar bu Şu oranda hani o'tgan safar ham ozgina ma'lumot berib ketdirilganda bu parhez botmaydi. Ashu bo'yicha ozgina ma'lumot bering. Ozgina yeding. Ha? Botdimi? Yo'q, yo'q. Botmaydi. O'zimiz o'zbekcha mantri yesiz botadi. Kekirib, kechgacha hazm bo'lguncha uch kerak. Nimagadir? Dorosh, nimaga o'sha dorojasi bo'lmasa ya? Naprosto shunaqa tiqinadi o'zimiz mantrida 5-6 tada. Ha. Mantrida 5-6 tasi botmaydi. Azlarimiz. Boshdan yana bitta tushuntiring, yangi mehmonlarimiz bor. Yutazi azizlarimiz. Biz bilan birgalikda qilayotganlar ham bor. Men iltimos qilardim bizning Telegram sahifamizga. Lekin kamera oddiy. Okay, buni men qilmayman, yotib qotdi. Meni deb yotmaydi desa. Voy, ban qilmayman. Qaysi millat taomi deyishyapti mana mana shu o'rinda. Uyg'urlar bizga kelidi. Uyg'urlar bizga kelidi. Voy, Xitoy endi 1.5 milliard, 5 milliard bizga kelidi. Ha, endi
aslında en kadimi halk hamrega usta halk huzurlar. Albatta retsept aniq bo'ladi. Xotirjam bo'ling. Retseptlarni hammasini qilamiz. Interesdami? Da, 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 da. Buni pishganda ko'rasizlar. O'chim vkusni ya qo'shila. Vo, ana yeganli bor ekan. Mana ma'lumot bering azizlarimiz bir-biringizga. Ну, объясните, скажите. А как она мягко, да, вот прямо нежно кушаешь и куда-то прессу не идёт так спокойно. Хоп, нечи минутта пишады дейшепті ауызы мана. 25 минут. Кардоши. Яхшы кайнаш. А, кайнап кетті. Tojikistondan salom deyapti. Endi bizni hozir ko'p davlatlar ko'ryapti-da, sir aka. Shuning uchun biz hammasini yozamiz, nima-nima ketdi. Я обязательно кого-нибудь куляба приглашу и попробуем сделать Suv qaynayapti. Xamir muxlislarimizning ichida qushlari bor. Masalan, men hatto aytsam, qayt chidi bu. Men gapirsam, muxlislarga men paxta qo'yma, paxta azib bo'lsa, azibgan muxlislarim qara bolam bor. Ana bolalarim kelyapti, yemoqxo'rlarim, azizlarim. Ana arvo, avor bo'lib qoladigan. Qani o'sha, chali endi. Ot chiqqalar. Olmay yo'q, olmam. Ot chiqdi. Ot. Chali bo'lsa qani. Ana, ana. Ayab, bo'ladi. Men aytmoqchi bo'lganim azizlarimiz. Men publikani strogaya, она не всегда смеётся. Ей не всегда всё интересно. Но если им интересно, они до конца будут это наблюдать. И когда я говорю, мне говорят, ой, она прям под публику силится, да я стелюсь, потому что я без публики никто вообще не готовит. Я не говорю на пустом месте, я зарабатываю эту любовь. Я заслуживаю эту любовь, стараюсь заслужить. Кирпичками собирали. Поэтому годами. Годами все это собирается. По капельке, как говорится. А если канаты йога инда? Сарьё. Сарьё. А башни курсатику? Ага, еретил да. Я говорю, эко базарный базар кунды, полуну, а тем бара кемна. А так, мамче, алла из кем я шу цар такой. Хамадирок. Нет, хамади девас, просто йолымыз шу. Хамадирок. Йолымыз шу палды. Да,
Endi hali katta bozor qilgan odam bilinmaydi desa bozorda bilinadi. Bozorda talashgan yaxshi azizlarim. Xo'p. Pişkandan keyin 5 daqiqa vaqt ajratamiz opa. Boshdan oyoq aytib o'tamiz pişkandan keyin. Shunaqa iltimos qilsam. Ha, bitta mushi napishim hozir. Siz yelim ana ko'p. Mana. Men shoparam. Lekin Marg'ilonda ham bunaqa forma yo'q deysiz, ha? Joyimizda biz kichkina edik, zuvalas kichkina. Ha, zuvala kichkina. Hozir kattaroq bo'ladi. Ha, sabardas, baquvat. Ha. Xo'p, deyarli hamma mana Angliyadan salom, Amerikadan salom opa, shu o'rinda. Voch. Angliyadan qilinglar, saytlar achiq qanaqa qilib, balki bu yutqizdi. Сейчас кто гриппом болеет, все коронавирус. Коп, чили хозмана, сайи кутуши епкен екен. Не верьте. Вот, сайи, а я сайи гетеровасы верю. Сайи кутуши епкен екен. Мусульманды. Коп, дрожас, дрожалим деп сурашмақты. Да, дрожевой тесты. Хамбарды чеген, я набы барады ма, я не киргенлеріміз бар бұзы керек. Ожан чона кутуши епті. Ма айтмақшы болганым. Пул, дрожа, қажет мүйке айтамыз. Sariyoq, qaysi tuz, qaymoq, вот. Shu narsalar solindi. Ha, uydamiz, uydamiz sizlar. Uydamiz. Это моя кухонка, ну, потом. А вы знаете, как детям будет вкусно? Вот, детям будет очень вкусно. А сын? По утрам особенно. Пшервали, холодильники, а поясли, а мам, бягна, да? Да. Холодильники, ну хотите заморозить можно, да? Да, целлофан как завернуть. Да, пакетик. Целлофан завернуть и заморозить. И каждый раз можно его разогреть также. Так же разогревать и да? Да, в пару разогревать, минут 15-10 подержать в пару. И как бы она опять свою форму и как бы себя будет держать. Чем говорить? Кушанчун? Buni yaxshi tarafi shu, muzxonaga olib qo'yasiz. Ona qoldi, ana qo'yganiz. Chunki meniki ham og'ini ishla boshladi. На меня что-то сказали. Endi o'zbekcha ham gapirar ekanmiz. O'zbekcha ham yozishayotgan ekan. Ha, mana. Ha, mana bitta ko'rsataman mana. Hozir tushib keldi mana. Un, un, drozha, qaymoq, sariyoq. Bo'ldi. Ha. Ana. Keling endi issiq bo'lagan. Hozir. Ha, sayg'a. Sog' bo'lsin. Ya, opamda doim hamma sozandalari soz bo'ladi. O'zimga o'xshagan hozir. Ha, nozir, ishoning. Startda turadi. Startda, ha. Alloh quvvat bersin. Va alaykum assalom. Muhammad. Nomona chimkin. Qalla mana shepim. Oh.
بلا بلا بودت گلیتی مرتلا باشکه بلا بلا بولم دلم یرا یرا باشکه بلا Ustaz kefardı yo. Ha? Abi ne gel bana? Çıkın çıkın. Oyna ya bana ya. Hani bir geliydi. بلا بلا درد که یتیم مبتلا باشکه ملا بلا برم دلم یرا یرا باشکه ملا بلا گتیگ استاز که پرده یا حقیقت دارم مرا چرزه تاکیمه برم اگر بلینه بازده که یه رحمت کلام Allah hamamız qanadamızı şuna qoysa rahmat. Hamanı gəbiyyətini acayib götərdi. Əzlər emas. Yurtumuzda təşkilatlar gəlmiş. Xatimlər bölüyəcək. Qursamız Allah qursan bizim hamamızı. Nan da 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 da. Siz abrarı gəyə görmədiniz. Abrarı. Bali gösterirsen onu yedin. Uyumam zaten cengiz. Aslarımıza okuyayım bu kuşlarımızı. Hamma da keyfiyet, zor rahmet bana. Hamma kursan diş yaptı. Rastan hem uzlarına gidelim. Hem hani uzlarına var dağlara. Ama keçekindeki aylan sence yıkamız. Eyvallah çalıyor. Yep, bir vefa, assalamu aleyküm. Aittik ha. Kirin, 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 kirin. Ağzına gel.
دیما فهم باشته بار دلیم در خوشقه ماسک ریزه آزر همه یادتی زار خمسه لباسر رحمت کتب خواه میسر هر کتب خواه شو بروله باید چاسه بومید پوموز کتب خواه در تیلیفون دو شو های تیلیفون دو اما خمه خورسند همه دواده کیفیتی چونکه برای شما کیفیتی بردیز تو همه شنو آدیت منه شو سایت مجموعه اولا بنده غیبت یاده سای بسم الله الرحمن الرحیم قدرلی دوستلر من سای حاضر من یا الو کیفیت داده بس سایگه حرکت سایگه حرکت مرمز سایگه من بیر بیر سایگه شای بالا مرموزه خوشکلردن ایرل سایگه حرکت کیتمن خوشکلردن ایرل بیتازه کیتمن اتایلا لیلا Thank you.
qadrli do'stlar. Juda qolgan. G'animat, gap yo'q. Oferin, chiroyli. Rahmat. Tojikiston. Ostimizdan bizdan. Tojiki. Mana nima Go'sht ko'ryapsizlarmi? To'g'ralgan go'shtni ko'rdinglar. Nima bilan marinovat qildik aytmadik. So'rab oldim. Go'shti, marinovkasi, bitta tuxum, ozgina soya, ozgina krakmal. Shuncha go'shtga bitta tuxum, yana bir parcha go'shtga bitta tuxum olmaylar. Go'shtni qirnadi-da, ozginasini solib, yumshoq bo'ladi, qizarishini ko'ryapsizlarmi? Ana. Olib olasizmi buni go'shtni? Ha, ko'tarib olaman, chunki bu hayot soqdi hozir. Chunki bu anaqa deydi. Aka, mana pitat so'ratgansiz. Ayya, u sala, ha, nimagami? Uchta dona qoldi, shuni qilaylik. Biz o'zing turk bo'lgan uchun hamma narsani ichiga bir narsa solib yedim. Qanaqa odam. Sen bilib, yuring ichiga kirib, pitat so'rab ko'ring. Sen hozirda gapir, gapir. Ha. Go'sht so'rashyapti, qo'y go'shtimi yoki mol go'shti? Nimaga qarang, qo'yni buni ko'ramizmi? Bu lag'monga. Qo'y go'shti mol go'shtim deb so'rashyapti. Azizlar, mol go'shti nahi. Nahi mol go'shti. Lekin mol go'shtini anaqa qilib bo'ladimi? Bo'ladi, lekin. Lekin degan joylari bor, o'shaning qo'y go'shtida. Mol go'shtida. Kстати, mana marinovkada xidi ham ketadi. Tuxum, kraxmal, soya go'shtiga to'ppa-to'g'ri mana. Yozmanglar. Solib qovuramiz deyapti. Maladiz. Men siz atmetka qilib qo'ysam,
Ne dediniz? Ha? Kuşuyor, kuşuyor. Kuşuyor kaynayın, kuşuyor. Eğer ben madrof gerek veren dur, kız Bu mazur jonda. Zakaslar yana. Ana nima eke? Mana qalampir mo aka? Uyib qo'yibsiz. Ana. Lozi jonmi? Lozi jon qilaman. Yo, ana lozi jon qilishni bilmasdim. Mana uyib qo'yganlar. Mana qarang. Hatto koritsa bor de, mehmonda. Tanishtiring. 15. 15. Yaxshi, azizlarimiz. Zor bo'ladi, opa, ozgina. Qani? Fazlin tog'a. Bola jiyoni, ol bayrani. Nima aytamiz? Ha, hozir ko'p qo'shiqlar so'rashdi lekin. Qani qo'shiq? Men bilmayman, osonroq. Tut qo'limdan so'rashdi. Qo'limdan. Gitaristlarimiz. Bu ama Tojikiston mana katta rahmat aytdi. O'tiring. Yaman, göz yaş döktü yaman. Seni sevindim canım yaman aman. Deme beni deli, köp köresen hali. Vefadarım ben seni asli. Günüm çöktü yaman, göz yaş döktüm yaman. Seni sevindim canım yaman aman. Deme beni deli, köp köresen hali. Vefadarım ben seni asli. Git üçemez birge. Sevgi asmalı gel. Dünya çeler çepek, min ise can helek. Olup kalsam gerek. Deralle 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 desem. Deralle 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 deme. Deralle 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 deme. Erdim eskiylesin havesa. Thank you.
همه کتکن نرسه الگه دو تا ازن سایه بزرگه نمه دیده نمه دیده بزرگه نمه دیده باید که گوش هم نزد بود؟ نه باید یک قرلوی هم گوش هم نزد شو اولین قیانده اوخشستن در یقنده همه مثلا قدم با قدم ایتی یپوز عزیزلارمز نه من اچو را بود هم اچو بیرمه اچو بیرمه این داره گم داره یعنی گم باری گم